Eringizni o'zingizdan bezdirmang, hurmatli ayollar. Eriga sen erkakmisan degan gapni ishlatadigan ayollar uyalinglar, tillaringizni tiying. Zinhor eringizga erkakmisiz degan savolni bermang. Sizga tegib nima ko'rdim? Biz ham odamlarga o'xshab yashaymizmi? Ana dugonamni eri falonday narsa olib beryapti. Mana Instagramda falonchini eri falon joyga olib boryapti. Bunaqa qilyapti, unaqa qilyapti demang, hurmatli ayollar. Siz eringizga ozor berayotganda yaxshilab, o'zingizdan bezdirayotganda juda ham yaxshilab o'ylab ko'ringki, bu er sizga omonatga berilgan. Bugun siz o'zingizdan tilingiz va ko'rinishingiz bilan bezdirayotgan eringizga muhtoj bo'lgan, uni ko'chada kutib turgan, siz ketsangiz unga tegaman deydiganlar son mingta. Siz bo'lmasangiz boshqasi topiladi. Siz bo'lmasangiz boshqasini yaratgan egam unga olib kelib beradi. Siz bo'lmasangiz boshqasi tug'ib beradi. Siz bo'lmasangiz boshqasi ovqatini qilib beradi, unga shirin so'z aytadi, unga mehr beradi, uni boshida ko'tarib beradi. Lekin sizchi? Agar eringiz oilangizni tebratish uchun halol mehnat qilayotgan bo'lsa, sizga yaxshi gaplarni gapirsa, sizni doimo ayoli va rafiqasi sifatida e'zozlasa, zinhor unga ozor bermang. Tilingizdan yomon so'zlar chiqmasin va ishdan kelganda yog' sasib, sochlaringiz to'zg'ib, uyqusirab, yuzingiz yuvilmagan holatda uni oldiga chiqmang. Bezansangiz ham, ziynatlansangiz ham, chiroyli bo'lsangiz ham faqat eringiz uchun bo'lish kerak aslida. Nega to'yga borayotganda, gapga borayotganda, ko'cha-ko'yga chiqayotganda chiroyli bo'lib, xushmuomala bo'lib chiqib ketasiz-u, ammo eringiz ishdan kelganda unday qilmaysiz. Mana shu narsa erni o'zidan bezdirish hisoblanadi, hurmatli ayollar. Buni yaxshilab o'ylab ko'ring va eringizni o'zingizdan bezdirish o'rniga eringizni sizni sevib qolishiga, sizni yaxshi ko'rib qolishiga, sizga muhabbat qo'yishiga sabab bo'ladigan ishlarni qiling. Shirin so'zlang va shiringina ayol bo'ling. Shunda yaratgan egam sizga baxt, saodat, xotirjamlik, boylik va solih farzandlar beradi. O'zingiz esa malikalardek hayot kechirasiz.